manavi sizni o'sha mana o'sib borayotgan daromadingiz mana bunday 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 da mayel kelganda qaytadi o'sha man men hozir bundan bir oy oldingi tohirjonga rossiyadan turib murojaat qilgan holatimni gapirib beraman jon meni расkoпкaga taklif qildi pulsizlik ishsizlik va ishlab qo'ygan joydan pul ololmaslik bloklari bo'yicha tohirjon manga tushunchalar berdi va o'sha voqeadan mana hozir rosa bir oy o'tdi hozir man o'z brigadam bilan ishlayapman ishlagan joylarimdan vaqtida pul olyapman orqama orqa vaqtida ish chiqib turibdi va bu narsalar meni ong osti bloklarim ekanligini o'z ichki nafratlarim ekanligini bu nafratlar meni yaqinlarimdan kelayotganligini aniqlab tohirjon raskopka orqali buni aniqladi va sessiya orqali olib tashladi o'shandan boshlab meni ishim yurdi o'sha voqeadan keyin rosa bir oy o'tdi o'sha bir oy ichida men yuz ming rubldan ortiqroq pul ishladim hozir men mana men bu gaplarimani otabek gapirib o'tdim manavi sizni o'sha mana o'sib borayotgan daromadingiz mana bunday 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 da. mayer kelganda qaytadi o'sha mana u tekkan потолок qayer ana sizlari xozayiningiz aytyaptiyu tomi yetgan eng nimadhaligi oson joyi yetgandi bo'ldi men endi haligi o'zim o'zim qilib olaman deyapti o'sha siz potolokka boshingiz tegib qoldi o'shanr tushinib olishingiz kerak birinchi bu bir ikkinchi sizdagi ma'no patolog qayerdan kelgan Ma'no patolog yoshligingizdan paydo bo'lgan o'sha haligi nima sizni yaqinlar, e, sizni ota onangiz e, qo'lingdan kelmaydi bo'lmaydi u narsa vapshe kerak emas va hokazo va hokazo deb ma'no patolog ma'no patologni hosil qilgan o'shalar As assalomu alaykum aziz gruppadoshlar men hozir bundan bir oy oldingi tohirjonga Garassiyadan turib murojaat qilgan holatimni gapirib beraman bundan rosa bir oy oldin esonov tohirjon bilan telefon orqali bog'landim va o'zimdagi ong osti muammolari bo'yicha ongdagi bloklar bolalikdan o'tmishdan kelgan to'siqlar bo'yicha gaplashdik va tohirjon meni o'z hayotingni xo'jayiniga aylan degan darsligiga taklif qildi va o'sha darslikni o'tganimizdan keyin tohirjon meni raskopkaga taklif qildi pulsizlik ishsizlik va ishlab qo'ygan joydan pul ola olmaslik bloklari bo'yicha tohirjon menga tushunchalar berdi va o'sha voqeadan mana hozir rosa 1 oy o'tdi hozir men o'z brigadam bilan ishlayotman. ishlagan joylarimdan vaqtida pul olayotman. orqam orqa vaqtida ish chiqib turibdi va bu narsalar meni ong osti bloklarim ekanligini o'z ichki nafratlarim ekanligini bu nafratlar meni yaqinlarimdan kelayotganligini aniqlab tohirjon raskopка orqali buni aniqladi va sessiya orqali olib tashladi o'shandan boshlab meni ishim yurdi o'sha voqeadan keyin rosa bir oy o'tdi o'sha bir oy e ichida men yuz ming rubldan ortiqroq pul ishladim va o'zimga juda ko'p ishlar tortdim o'sha to tortgan ishlarimni juda ko'pini ulgurolmasdan отkaz ham qildim chunki brigadamiz ko'pchilik emasmiz to'rt kishi kışı, besh kishimiz vaqtimiz bo'lmaydi shu narsaga hali ham ish kelib turibdi bizga har ikki kun gün, uch kunda bir yangi yangi ishlar keladi xullas kalom tohirjonni aytganini qilib tohirjon ko'rsatgan yo'ldan yurib tohirjon aytgan darsliklarni vaqtida bajarganim uchun va hozir ham bajaryapman mana shu darajaga erishdim bu man, bir oy ichida juda ham tez deb hisoblayman chunki man olti oydan beri ancha qiyinchiliklar ko'rganman hozir mana man, man sheriklarim bilan mana shu obyektni mana shu kreshani bundan oldin ham obyektni olganmiz uni ham tugatdik hozir mana biz kreshadan tushib tushu polni boshladik ong ostida nima yaxshi ishlarni xohlasam o'sha ishlar mana hayotimga kirib kelyapti va o'sha ishlar davom etyapti shuning uchun men sizlarni ham tohirjonni раскопкаsiga tohirjon darslariga taklif qilib qolaman mani shunchalik o'sish darajasiga olib kelgan tohirjonga ustozimga juda katta rahmatlar aytaman va bundan keyin ham tohirjon bilan постоянно man doimo bog'lanib kerakli maslahatlar olib uni darslarida qatnashib boraman xudo xohlasa hozir mana man bu birinchi obyektimizni ko'rsatyapman bundan oldingi obyektlarimiz ham bor ularda ham ishladik ishlarim yaxshi ong osti o'sishi manda yaxshi tortish kuchlari ishlayapti sekret sekret kinolari ko'rganimdan keyin yana ham ochildi xullas kalom tohirjon aytgan darsliklari vaqtida tohirjon aytgan darsliklarni vaqtida bajarganim uchun bu narsalarga erishdim sizlar ham eslab qolinglar tohirjon aytgan narsasini aytgan vazifalarini ipidan ignasigacha to'g'ri va chotки bajarganda mana shunda ne yaxshi natijaga odam erishadi hozir mana shu ko'rib turgan uyinglar quruq vagonchadan iborat bo'lgan mana biz hozir buni qurish butkizish quryapmiz butkazyapmiz xullas kalom bizni zakazlarimiz bor ishlarimiz bor qiyinchilik yo'q puldan qiyinchilik ishdan qiyinchilik yo'q o'z brigadamiz bilan mana shu ishlarni davom etkazyapmiz bu fantastika yo bir yolg'on ko'rsatma yo bir yolg'on chiqish emas bir oy oldingi mani videolarimni hamma hammanglar ko'rgan bo'lsanglar kerak guruh a'zolari gruppadoshlar <laughs> sizlar ham ko'rgan bo'lsanglar kerak man o'z muammoyim bilan tohirjonga rossiyadan turib murojaat qilganedim hozir o'sha muammolar o'y hayollarimni o'zgartirish orqali tohirjonni раскопка va sessiyalari orqali darsliklari orqali ong ostidan har qanday bloglar olib tashlangan hozir man o'z ustimda yana ishlayapman va tohirjondan tohirjondan ko'p maslahatlar olyapman buning uchun tohirjonga juda ham katta rahmat tohirjon <tuhurcan>, ustoz sizni manga shunchalik ko'rsatgan mehnatlaringiz uchun sizga katta rahmat e'tiborlaringiz uchun rahmat hozir men <tuhar> <tuhar> mana men bu gaplarimani otabek gapirib o'tdim tohirjon ustoz sizga katta rahmat mana shunchalik baxtli hayot boshlaganimga o'z birgadam bilan mana pul tortib ish tortib <laughs> ong osti bo'yicha olib borgan ishlaringiz orqali man o'sha pullarni tortib <laughs> olyapman o'sha ishlarni tortibolman va o'y hayollarim juda ham yaxshi manda negativ fikrlar deyarli yo'q man har kuni aytgan vazifalaringizni kechqurun bajaryapman ertalab bajaryoman va gruppadashlarga ham va sizni muxlislaringizga ham taklif qilib qolardim sizni раскопкаlaringizga sizni sessiyalaringizga darslaringizga qatnashishlarni taklif qilib qolaman aziz hurmatli muxlislar sizlarni albatta tohirjon darsliklariga tohirjon раскопкаsiga birinchi o'rinda раскопка ekan o'sha раскопка haqida tushuncha olib turib раскопка qilingandan keyin sessiyadan keyin juda ham katta o'zgarishlar sizlarda bo'ladi e'tiborlarnglar uchun rahmat xayr